Assalomu alaykum, gollar top 10 ligi loyihasini sog'ingan qadrli do'stlar. Mana biroz tanaffusdan so'ng yana top 10 liklarimizda davom etamiz. Bu galgi mehmonimiz esa Osiyoning 2 karra eng yaxshi futbolchisi. Terma jamoamiz so'nggi 10 yilligining eng kuchli futbolchilaridan biri Server Jeparov bo'ladi. Unda cho'zib o'tirmayman va o'nligimiz uchun start tugmasini bosaman. Yaxshilab o'rnashib oling azizlar, bir-biridan ajoyib gollar oldinda sizni kutmoqda. ...2011-yilgi Osiyo Kubogiga Abramov boshchiligidagi termamiz ochilish o'yinida mezbon Qatar bilan bahs olib boradi. Dastlab Odil Ahmedovning ajoyib goli termamizni hisobda oldinga olib chiqqan bo'lsa, keyinchalik futbolchilarimizning yuqori bosimi samarasi o'laroq yuzaga kelgan vaziyatdan Server Jeparov mezbonlarni jazolaydi. Xuddi o'sha gol o'nligimizni ochib beradi. Asosiy zarbalarni chap oyoqda yo'llovchi futbolchimizning zarbasi oldida Qatarlik posbon ojiz qoldi. Mirza Hakim akaning sharhlarini sog'inganlarga alangalik salomlar. Hakamlar qoida buzilmagan deb topishdi. Mana bu joyda xavfli vaziyat gol! Server Jeparov! 2-1! O'zbekistonlik futbol muxlislari Dohadagi Xalifa stadionida Geynrixga atashdi bu golni. Mana bu yebratilayotgan chaqaloq Angelina bo'ladi. 77-chi daqiqada himoyachining xatosidan foydalangan Server Jeparov darvozani ishg'ol qildi. 18 metrlar masofadan turib tepilgan to'p. Yo'q, 18 emas, ko'proq, chunki 11 metrlikdan nuqta, mana bu chizig'idan keyin 20 metr, 21, 22 metrdan turib berilgan zarbadan keyin to'p. Jahon chempionati 2014 saralashi final raundida 2013-yilning 26-martida termamiz vakillari Toshkentda Livan termasini sinovdan o'tkazadi. Qiyin kechgan bahsning 63-daqiqasida Jeparovning jarima maydoni tashqarisidan bergan zarbasi golga aylanadi va bahs yakunigacha yagonaligicha qoladi. O'shanda Bunyodkor stadioni muxlislar bilan liq to'lgan, muhit esa fantastik darajada bo'lgandi. Sharhda esa siz u biz bilgan Davron Fayziyev. Serverga biroz noqulay, lekin rivojlantirsa bo'ladi kombinatsiyani. Bruno! Bruno! Server Jeparov. Bruno! Va nihoyat. Va nihoyat. Stadionni tinglaymiz. Rikoshet edi, lekin qanday foydali rikoshet. Server Jeparov topni chap oyog'iga to'g'rilab oldi. Himoyachi oyog'iga tegib to'p biroz o'z yo'nalishini o'zgartirdi va darvoza bo'chalig'idi. Yana bir bor ko'ring. Sekingina. Bu chekka kirib keta qoldi. Demak, 8-o'rinda 2011-yilda Jahon chempionati saralashi doirasida Toshkentda Yaponiya darvozasiga urilgan gol. To'g'ri, gol unchalik chiroyli bo'lmasligi mumkin, ammo gol kunchiqar o'lka vakillari darvozasiga kiritilganligi va bahs yakunida bizga bir ochko taqdim qilgani bois qadrli. Ikkinchi 10 yillik boshlarida termamiz hozirgidan ancha kuchli va chiroyli o'yin namoyish qilganini ko'rishingiz mumkin. Sharhda esa Mirza Hakim To'xta Mirzayev. Bir necha bor ustaliklar alda bo'pti va to'pni darvoza yaqiniga uzatdi. Xavfli vaziyat, zarba! Gol! Uchrashuvning birinchi taym 8-daqiqasida O'zbekiston terma jamoasi mehmonlar darvozasiga to'p kiritdi. Server Jeparov gol muallifi. Mirjalol Qosimovdan keyin jarima zarbalari umuman standartlarni o'ziniki qilib olgan Jeparov haqiqatda bunga loyiqligini isbotlab ketgan.
2011-13 yillarda futbolchi Saudi Arabistonining Al Shabab jamoasida to'p surganidan xabaringiz bor. Aynan Shabab safida jarima zarbasidan kiritilgan gol o'nligimizning 7-chi pog'onasida. Jeparov futbolchilik faoliyati davomida Eronning Sepahon va Istiqlol jamoalarida to'p tepgan. Shuning uchun ham Jeparov haqiqiy sayyoh. Sayyoh bo'lganda ham borgan joyida gullab yashnab ketadiganlardan. Ha, serverning Istiqlol safida traktor sozi darvozasiga o'ng oyoqda uzoq masofadan kiritgan goli o'ligimizning 6-chi pog'onasida. Yajin Lafkar Erfe'ye inmedik o. Dedi çecüri koştak var uzak. Ve çecüri amadegiye bedene خودش رو نشون داد. یه گل قشنگ، یه گل تکنیکی و تماشایی از او. پاسکاری های خط دفاعی استقلال خوب بود. اینقدر پاسکاری... Beshinchi o'rin. Jeparovni haqiqiy sayyoh va jarima zarbalari ustasi deganmidik? Kutib oling, K-liga vakili Sionnam safida kiritilgan super gol kuchli beshligimizni ochib beradi. yilda safarda Yaman bilan bo'lgan o'yinda Jeparov o'z imkoniyatini ko'kka sovurmadi va ajoyib golga mualliflik qildi. Xullas 4-o'rin, oldinda esa kuchli uchlik. Demak, 3-o'rindan yana bir jarima zarbasi. Bu safar esa K-liganing yana bir vakili Ulsan Hyundai safida. K-ligada o'zbek futbolchilarining kelajagini belgilab bergan gollardan biri aynan shu gol bo'lsa, ajabmas. Xullas, goldan zavq oling. Qadrli do'stlar, 2-o'rinni e'lon qilish uchun Osiyo Kubogi 2011 bisotidagi nodir san'at asarlaridan biriga murojaat qilamiz. Guruh bosqichida Kuvayt darvozasiga kiritilgan super gol o'shanda barchamizni xursand qilgani rost. Sharhga esa shunchaki gap yo'q. Al oldinga Jeparovga uzatildi. Hasanov. Server Jeparov gol! Olmaysiz, endi nima qilasiz? 2-1. Ikkinchi taymning 20-chi daqiqasida terma jamoamiz sardori raqiblar darvozasini ishg'ol qildi. Jasur Hasanov to'pni
serverga qulay tarzda uzatdi va Jeparov Osiyo Kubogi 2011 final bosqichida to'purarlar peshqadamlari. Demak, oliy birinchi o'rin. Faoliyatining so'ngida burchak zarbalarini da unchalik yaxshi amalga oshira olmagani uchun tanqidlarga duchor bo'lgan futbolchining 2008-yilda Singapur darvozasiga aynan burchak to'pidan so'ng gol kiritganidan balki xabaringiz yo'qdir. To'g'ri, videoning sifati pastroq bo'lishi mumkin, ammo ijro mukammal darajada. And it's the final which sees a half-time score of Singapore 2, Uzbekistan 5. Jose picked the bones out of it. So fantastic. I've not been in an international game in Singapore. This national stadium. Azizlar, navbatdagi o'nligimizni ham yakunlab oldik. Videoga like bosing va izohlarda o'zingizning kuchli uchligingizni yozib qoldiring. Keyingi o'nligimizda qaysi futbolchini gollarini ko'rishni istardingiz? O'z fikrlaringizni izohlar bo'limida qoldiring. Bizda esa hozircha shular, qadrli do'stlar. Sog' va salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatib borishda davom eting. Hakamlar qoida buzilmagan deb topishdi. Mana bu joyda xavfli vaziyat gol! Atashdi bu golni. Mana bu yebratilayotgan chaqaloq Angelina bo'ladi. 77-chi daqiqada himoyachining xatosidan foydalangan Server Jeparov darvozani ishg'ol qildi. 18 metrlar masofadan turib tepilgan to'p. Yo'q, 18 emas, ko'proq, chunki 11 metrlikdan nuqta, mana bu chizig'idan keyin 20 metr, 21-22 metrdan turib berilgan zarbadan keyin to'p.